Tungi soat 2. Tashqarida qahraton sovuq. Izillagan shamol yuzimga xuddi qamchidek urilardi. Mening qo'limda faqat bitta yubka sumka, vujudimda esa 40 daraja isitma bor edi. Ular meni xuddi kasal itni haydagandek ko'chaga uloqtirishdi. Sen ishlagani kelgansan, kasal bo'lishga haqqing yo'q, degan qattiq ovoz qulog'im ostida jaranglardi. Men qor ustiga yiqildim. Ko'zlarimni yumib, Xudoyim, shu yerdan jonimni ola qol, deb pichirladim. Lekin Xudoning men uchun butunlay boshqa, aqlbovar qilmas rejasi bor ekan. Assalomu alaykum, musofirlik nonini yeb, qadrini yo'qotgan, lekin irodasini yo'qotmagan aziz dindoshlarim. Momoni hikoyalari kanaliga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga shunchaki g'urbat haqida emas, balki qullikdan, xo'rlikdan qanday qilib o'z qadrini va kutilmagan chin muhabbatni topgan ayolning qon va ko'z yoshi aralashgan qissasini aytib beraman. Agar siz ham musofirchilikda qiynalgan bo'lsangiz, o'z yaqinlaringizni sog'inib yig'lagan bo'lsangiz, bu hikoya to'g'ri sizning yuragingizga qadaladi. O'z tariximni so'zlashim uchun like bosib, kanalga obuna bo'lishingizni so'rayman. Bu menga juda katta dalda bo'ladi. Meni Gulnoza deyishadi. Otam erta vafot etdi, onam kasalvand edi. Oila boqish, ukalarimni o'qitish mening bo'ynimda qoldi. O'zbekistonda topgan pulim dori-darmondan ortmasdi. Oxiri chidayolmay tanishlar orqali Qozog'istonga, Olmaotaga ishga ketishga qaror qildim. Men 25 yoshli, hayotni faqat o'z hovlimiz devorlari ichida ko'rgan qiz edim. Olmaotaga yetib kelgan kunim sovuq havo menga begonalik va qandaydir vahima olib keldi. Meni kutib olgan vositachi ayol bitta badavlat oilaga xizmatkor qilib joyladi. Uy 3 qavatli shohona koshona edi. Uy bekasi Aygul ismli ayol avvaliga menga yaxshi gapirdi. Faqat tozalaysan va bolalarga qaraysan, dedi. Lekin do'zax oradan 3 kun o'tib boshlandi. Birinchi burilish. Meni shunchaki qul qilib olishdi. Ertalab soat 5 da turib hovlini supurardim, keyin nonushta, 3 qavat uyni yuvish, kir, ovqat. Kechasi soat 12largacha tinim bilmasdim. Aygulning fe'li juda yomon edi. Sal chang ko'rib qolsa yoki ovqatning tuzi baland bo'lsa, yuzimga laganni otib yuborardi. Sen o'zbeksan, qanday ishlashni qayerdan ham bilarding, deb tahqirlardi. Men ho'ngrab yig'lardim. Ammo ketishga joyim, qochishga pulim yo'q edi. Pasportimni tortib olishgandi. Ular menga to'yib ovqat yeyishga ham ruxsat berishmasdi. Ishlasang och ishlaysan, to'ysang ishyoqmas bo'lib qolasan, derdi Aygul. Tunda o'z xonamga, sovuq yerto'laga kirganda, onamni, ukalarimni eslab, yostiqni tishlab tonggacha yig'lardim. Mening ayolligim, g'ururim bu uyda toptalib bo'lgandi. Ikkinchi va eng dahshatli burilish qishning o'rtasida yuz berdi. Qattiq sovuq qotdim. Isitmam ko'tarildi. O'rnimdan tura olmadim. Aygul xonamga bostirib kirdi. Tur o'rningdan. Kim ishlaydi? Sen menga sog'lom kerak eding, deb baqirdi. Men yalinib bir kun dam so'radim. Lekin u shafqatsizlarcha yozlik kurtkamni berib, meni ko'chaga haydab soldi. Tungi soat 2 edi. Men qorga yiqildim. Isitmadan butun vujudim yonardi, tashqarida esa qahraton. Men o'lishimni kutib yotardim. Shu payt menga kimdir yaqinlashdi. Iliq bir qo'l yelkamdan ushladi. Bu o'zbek ayoli Farida opa edi. U shu ko'chada ko'cha supuruvchi bo'lib ishlar ekan. U meni o'zining kichkinagina zax ijarasiga olib bordi. Menga dori berdi, issiq choy ichirdi. O'sha tunda men tushundimki, Xudoyim meni unutmagan ekan. Farida opa menga farishta bo'lib kelgandi. Sog'aygach Farida opa bilan ko'cha supurishga chiqdim. Bu qanchalik og'ir ish ekanligini tasavvur ham qila olmaysiz. Erta tongda muzlagan barmoqlar bilan katta hududlarni tozalardik. Lekin men yig'lamasdim. Bu yerda erkinlik bor edi. Bu yerda kamsitish yo'q edi. Farida opa bilan ikkita qotgan nonni bo'lishib yesakda, o'rtamizda insoniylik bor edi. Uchinchi kutilmagan burilish restoran oldida sodir bo'ldi. Bir kuni ertalab katta va hashamatli restoran oldidagi qorni tozalayotgandim. Restoran xodasi juda qattiq qo'l ko'ringan ayol eshikdan chiqdi. U mening ishlashimni uzoq kuzatdi. "Sen qiz, isming nima?" deb so'radi u rus tilida. "Gulnoza," dedim men boshimni egib. "Menga oshxonada idish yuvich kerak. Boshqa bu yerda muzlab yurma. Ko'rasanmi?" Mening qalbimda chiroq yondi. Men rozi bo'ldim. Restoran oshxonasidagi ish ham oson emasdi, lekin men issiq joyda edim va har kuni ovqat bor edi. Men faqat idish yuvmadim. Men oshpazlarning qanday ishlashini jimgina kuzatardim. Bir kuni bosh oshpaz sabzi to'g'rashga ulgurolmayotganda, men pichoqni oldimda, shunday tez va chiroyli to'g'rab berdimki, u qotib qoldi. 2 oydan keyin menga salatlar bo'limini topshirishdi. Men o'z ustimda ishladim. Rus va qozoq tillarini o'rgandim. Men endi o'sha yig'loqi xo'rlangan xizmatkor emasdim. 4-burilish. Mening qalbimga olov yoqqan insonning kirib kelishi. Bir kuni restoranga yangi ta'minotchi yigit keldi. U o'zbek ekan. Ismi Sardor. U uzun bo'yli, o'tkir ko'zli, lekin juda muloyim tabassumli yigit edi. U birinchi marta oshxonaga kirganda ko'zlari to'g'ri menga qadaldi. "Assalomu alaykum, vatandosh," dedi u sof o'zbek tilida. Mening tomog'imga allanarsa tiqildi. Uzoq o'lkada o'z tilingda shunday iliq salom eshitish qanchalik baxt ekanini faqat musofirlar biladi. Sardor har kuni keladigan bo'ldi. U faqat ish uchun emas, men uchun kelayotganini sezardim. U har safar menga qandaydir shirinlik yoki kichkina gul olib kelardi. Lekin mening ichimda o'tmishdagi tahqirlar, xafagarchiliklar qalin muz devor bo'lib turgandi. "Gulnoza, nega ko'zlaringiz bunchalik g'amgin?" deb so'radi u bir kuni ishdan keyin meni kuzatib qo'yayotib. Men unga qaramadim. "Sardor, men charchagan ayolman. Meni tinch qo'ying. Mening muhabbatga ham, erkatoylikka ham kuchim yo'q. Men faqat oilamni boqishim kerak." U mening yo'limni to'sdi. U qattiq sovuqda mening muzlagan qo'llarimni o'zining issiq kaftlariga oldi. "Siz juda ko'p azob chekkansiz, men buni ko'ryapman. Lekin siz kuchlisiz. Men sizning g'amingizni oshirish uchun emas, yelkangizdagi yukni bo'lishish uchun keldim." Uning ko'zlaridagi shu qadar chuqur samimiyat va erkakona ishonch meni titratib yubordi. Yillar davomida o'zimni himoya qilib kelgan zirhim bitta shu teginish bilan parchalandi. Men uning ko'ksiga suyanib, ko'chadagi qor ostida unsiz yig'ladim. U meni quchoqlab jim turdi. O'sha kuni men angladimki, Xudo meni shuncha qiyinchiliklardan o'tkazib, aynan shu insonga uchrashim uchun Olmaotaga olib kelgan ekan. 5 va oxirgi burilish. Bugun o'sha voqealarga 2 yil bo'ldi. Men hali ham Qozog'istondaman. Lekin men endi o'sha qul emasman. Men hozir shu restoranning bosh salatpazi va ma'muriman. Menga hurmat bilan Gulnoza xonim deb murojaat qilishadi. Ukalarim o'qishga kirdi, onamning sog'lig'i yaxshi. Sardor bilan biz qonuniy turmush qurdik. Biz ijarada emas, o'zimizning kichik uyimizda yashayapmiz. Kechqurun uyga kelganimda, u meni doim issiq choy va quchoq ochib kutib oladi. Men unga qarab turib, o'tmishdagi barcha jarohatlarim uning mehridan bitib ketganini his qilaman. Bilasizmi, hayot ba'zan bizni eng tuban nuqtaga tushirib yuboradi. Odamlar sizni kamsitishi, xorlashi, hatto ko'chaga haydashi mumkin. Lekin sizning qadringiz ularning munosabati bilan belgilanmaydi. Siz o'zingizni qadrlashni boshlagan kuningiz, dunyo ham sizga hurmat bilan qarashni boshlaydi. Hech qachon taslim bo'lmang, azizlarim. Musofirlikda yiqildingizmi? Turib yana qadam bosing. Qorong'ulik qanchalik quyuq bo'lmasin, yorug'likka albatta olib chiqadi. Sizning musofirlikdagi eng qiyin kuningiz qaysi bo'lgan? Qanday qilib yengib o'tgansiz? Izohlarda hikoyangizni yozing. Biz bir-birimizdan kuch olamiz. O'zingizni va irodangizni asrang.